muhiti bolani bilim olishga chorlashga. Bu muhitga kelamiz. Lekin bundan tashqari eng asosiysi o'qituvchilarimiz. O'qituvchilarimiz bizga fanga fidoyi bo'lishi kerak farzandlarimiz uchun. Doim jon kuydirib, harakat qilib, o'zi tinmay o'qitadigan bo'lishi kerak. Va uchinchi asosiy komponentimiz birinchi tizimga kiradi, bu oilaviy muhit. Oilaviy muhit bu har bir farzandni muvaffaqiyatga erishishini kamida 50%gacha ta'sir qiladi. Ya'ni oilada bolani rag'batlantirsang, buyuk inson bo'lasan, sen yaxshi o'qiysan, o'qisang mana shunaqa marralarga erishasan deb, agar juda bo'lsa haftasiga bir marta ota-onasi shu farzandidan xabardor qaraydigan bo'lsa, mana shu hamma birgalashib harakat qiladigan bo'lsa, albatta farzandlarimiz muvaffaqiyatga erishadi. Kerak bo'lsa mahallani bolalari chiqib o'ynasin. Qo'shimcha o'sha 5 tashabbus markaziga aylanish kerak, bu.